Voy, voy. Kim bor? Xola, yordam bering. Qiz chiqmadi, quvvordik desak, o'zingni qanaqa qilib oqlaysan? Nima? Ketib qoladi deb qo'rqqandim, ketmabdi-ya. Bunaqalarchi qo'rqoq bo'ladi. Onasini etib qo'rqitsang, chizgan chizig'ingdan chiqmaydi. Bola tug'dim, endi yotaveraman deb o'ylaysizmi? Biz ham tuqqanmiz. Sizchi, o'zingizni judayam yerga urib tashlagansiz. Nega menga bir og'iz aytmadingiz? O'zim qaytarardim. Siz-a? Sizga puldan boshqa hech narsa kerak emas-ku. Faqat ber, ber deysiz. Pul qayerda? Qanaqa pul? O'zini go'llikka solmang, kampirshoh. Otang kuydirgani kammidi, bolam? Pul qayerda? Qayerda? Topib bering. Qayerdan bo'lsa ham menga topib berasiz.